Tezkor yangiliklar 1-sentyabrdan nimalar o'zgaradi? Shavkat Mirziyoyev ijtimoiy tarmoqlarni kuzatmoqda. Shu va shu kabi yangiliklarni birinchilardan bo'lib bizning kanalda kuzatib boring. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Tezkor yangilik. 1-sentyabrdan budjet tashkilotlari xodimlarining ish haqi, pensiyalar, stipendiyalar, nafaqalar miqdori 10%ga oshiriladi. Prezident farmoniga ko'ra, 2021-yilning 1-sentyabrdan boshlab O'zbekiston Respublikasi huzurida mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori oyiga 822 ming so'm. Bazaviy hisoblash miqdori oyiga 270 ming so'm. Pensiyaning hisoblanish bazaviy miqdori oyiga 289 ming so'm. Yoshga doir eng kam pensiyalar oyiga 565 ming so'm. Bolalikdan nogironligi bo'lgan shaxslarga beriladigan nafaqa oyligi 622 ming so'm. Zarur ish stajiga ega bo'lmagan, keksa yoshdagi va mehnatga layoqatsiz fuqarolarga beriladigan nafaqa oyiga 440 ming so'm etib belgilandi. Prezident ijtimoiy tarmoqlarni kuzatmoqda. Televideniya, matbuot, internet hayot nafasini tabir joiz bo'lsa, har bir sohasining yurak urishini aniq ravshan his qilishda muhim ahamiyatga ega. Shaxsan o'zim ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlarda berilayotgan yangiliklar, ular orqali bildirilayotgan fikrlar, dolzarb jamoatchilikning diqqat e'tiborini tortayotgan voqea hodisalar bilan imkon qadar bevosita tanishib borishga harakat qilaman. Bir so'z bilan aytganda, zamonaviy axborot texnologiyalari rivojlangan bizning davrimizda real hayotdan butkul uzilib qolish mumkin emas.